Aytyapman, mana 14 bilan kelganimda 5 Birinchi 6, yil. yana 4 2si. Mana 14 bilan boshlang'ich amaliyotdan oldingisi mana 24-yil. Ko'pchilik barmoqlari, oyoqlari chirishni boshlaydi, buyrak qurishni boshlaydi o'zi. 14 сахар bilan keluvdim, 14tadan ham oshiq edi. Bir yil davomiga давление m juda baland edi, qo'l oyog'im ishib keluvdi. Qandli diabetni asoratlari, buni oqibatida qiyinchiliklarni ko'rgandan keyin qo'rqadida. Dadamni shu qiynalganlarini ko'rgandaman. Endi 14ga chiqib ketib, hozir bir yil hisobiga hozir 4 2ga tushgan сахар im. Xullas, natijalar Zo'r. Hozirgi kunga kelganda juda me'yorida va normada. Kecha yaqinda tekshirdim dedingiz, qanaqa? O'shani ko'rsatyapman, mana 14 bilan kelganimda 5 Birinchi 6, yil. yana 4 2si. Mana 14 bilan boshlang'ich amaliyotdan oldingisi mana 24-yil iyunda kelgan ekanlar, amaliyotdan oldingi Mana. analizlarimiz. 8ga ham tushgani ham bor. Keyin amaliyotdan keyingi davrlarda 8 8ga tushgan. 4 2si ham bor edi. Hop. Uni yozib bergan dorilar. Keyin 4 7ga tushgan ekan mana yigirma Bormi beshinchi o'sha? Ana shu. Orada 5 6 bo'lgan. Oxirgisi. Xullas, natijalar Zo'r. Hozirgi kunga kelganda juda me'yorida va normada, juda yaxshi. Bu yerda vitaminlar ozgina kamaygani bo'lgan, o'shalarni ko'paytirib. Vitaminlar ichyapman. Vitaminlarni ichamiz, proteinlarni ichamiz и aytganlarni qilib tursangiz, xudo xohlasa, sog'lom hayot kechiramiz inshaalloh. Hop. Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Qandli diabet hozirgi kunda dolzarb muammolardan bo'lgani uchun hozirda bir yillik natija bilan Sarvinoz singlimiz operatsiyadan keyin keldilar. Oshqozonni shuntlash, ya'ni mini gastrik bypass amaliyotini bajarganimizdan keyin bir yillik natija bilan keldilar. Hozir o'zlaridan natijalari, quvnoq fikrlarini bir eshitsak. Bir yil oldingi holatingizni eslab, hozir juda katta xursandchilik bilan eslayapmiz. Bir yil oldin kelganingizda qanaqa holatda edingiz и amaliyot o'tkazdingiz, amaliyotdan keyingi holatlar, mana bir yillik natijalar qanaqa bo'ldi, bir o'z fikringizni aytsangiz. Bir yil oldin kelgan paytim 14 сахар bilan keluvdim, 14tadan ham oshiq edi. Bir yil davomiga давление m juda baland edi, qo'l oyog'im ishib keluvdi, yig'lab keluvdimda oldingizga. Insulin olarmidingiz? Yo'q, olganim yo'q Insulinga edi. o'tmabdingiz, Yo'q, hali? yo'q, shu bir oy bo'lganga bilib qolib sizni oldingizga keldikda. Naslda bormidi? Dadamga bor edi. Dadangizda bor edi. Amaliyot o'tkazishga ko'pchilikda har xil sabab bo'ladida. Kimdir сахар bo'lib qolsa yugurib operatsiyaga kelmaydida, kimdir hayotida ota avlodi, ona avlodi yoki qo'ni qo'shnisi turli xil сахарный diabet deymiz, qandli diabetni asoratlari, buni oqibatida qiyinchiliklarni ko'rgandan keyin qo'rqadida. Sizda o'sha otangizda bo'lgan ekan, yana kimda nima bo'lgan? Nima siz majbur qilgan bu yoqqa operatsiya qilganingizni? Endi shu dadamni shu qiynalganlarini ko'rgandaman. Qiynalganlarini Endi ko'rgansiz. shu сахар lar balandga yuraydi, shundan bo'lmadilar. Shu endi baribir eshitganman ham, shu otasi, anavi onalari ham bo'lsa, shu baribir anavi moyillik bo'ladi. Moyillik bo'ladi, nasldan naslga Nasl o'tadi. Naslga o'tadi deb. Amaliyotni o'tkazganingizdan keyin qanaqa hayot kechirdingiz? Nima qulayliklar bo'ldi, qiyinchiliklar bo'ldimi, yo'qmi? Qiynalganim yo'q, boshiga endi ozroq qiyinchilik bo'ladi. Keyin buni сахар im tushib ozigandan keyin xursand bo'lib yana. 100 necha dedingiz? 111, 112 kilo 112 bilan kilodan kelganman. Hozir necha kilo chiqdingiz? Hozir 72 kilo. Salkam 40 kilo vazn ketibdilar. 40 kilo vazn yo'qotish bu bitta yutuq bo'lsa, 40 kilo vazn yil mobaynida ketgan bo'lsa, yil mobaynida amaliyotdan keyin qisqa muddat ichida qandimiz, сахар imiz normaga kelgan. Eslasangiz nechaga tushdi? 14dan? 14ga chiqib ketib, hozir bir yil hisobiga hozir 4 2ga tushgan сахар im. Boshlarida bir 6, 8 6, bo'lgan. 8 bilan kelganman, 6 oy tekshirtirgan kelganimga 6 oy o'tgandan keyin. Navbatdagi ko'rigimiz natijalari o'zlari aytib turgandek, oyoqlardagi shish, qandli diabet asoratlari, Давление m birinchi o'ringa. Shikoyatlar ketdimi? Ha, ketdi. Rahmat sizga Sog' kattakon. bo'ling, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Endi bu kasallikdan inshaalloh qutuldik. Qutuldik. Yashashimizda bu amaliyotdan keyin o'zimizni sog'lig'imizga e'tibor qilishimiz kerak. Ya'ni aytilgan vaqtda ko'rikka kelib tursangiz, sizni organizmingizdagi o'zgarishlarni vaqtida bartaraf qilishimiz mumkin bo'ladi, agar sog'liqqa ziyon holat bo'lsa. Ya'ni vitaminlari, oqsillarni, gemoglobin, temir moddalarini tekshirib turib turiladi. Agar hammasi yaxshi bo'lsa, hayotda yana quvnoq hayotda, sog'lom hayotda yashashni davom ettiramiz. Operatsiya degandan keyin bu katta narsada, bizni eski urf odatlarimizda odam sog'lomda. Sog'lom odam nimaga kestiradi, oshqozonida hech qanaqa kasallik bo'lmasa degan fikr aylanadida. Lekin qandli diabet o'ta katta asoratlarga, даже o'limga olib keladigan asoratlarga olib kelgani uchun hozirgi kunda buni yechimi, mana ko'rib turganingizdek, metabolik amaliyotlar deyiladi, bariatrik va metabolik amaliyotlar deyiladi. Mana natijasini ko'rdingiz. O'ylaymanki, sizga o'xshagan qandli diabet bilan aziyat chekayotgan bemorlarga bu amaliyot erta kunda qilinsa, asoratlar bermagan holatda bundan keyingi hayotlari sog'lom hayot kechirib, uzoq umr yashaydi. Agar bunga e'tiborsizlik qilib yoki ko'pchilikka negativ tavsiyalarni eshitib, o'zini sog'liqlariga ziyon qilib, ortga surib yuradigan bo'lsalar, kech bo'lganda amaliyotga kelsalar, foyda bermaydi yoki amaliyot qilib bo'lmaydi. Ko'pchilik barmoqlari, oyoqlari chirishni boshlaydi, buyrak qurishni boshlaydi o'zbekchasiga aytganda, va juda azobli og'riqlar oyoqlarda bezovta qiladi. Shuning uchun o'z vaqtida qandli diabet aniqlangandan keyin hech bo'lmaganda konsultatsiyaga kelib, fikrimizni bilib ketganinglar ma'qul deb o'ylaymiz. Oilangiz baxtiga sog' bo'lib, maza qilib yangi hayotda xursand bo'lib yashang. Rahmat sizga ham, sog' bo'ling, rahmat. Yaxshi yerda ko'rishaylik. Charchamang, sog' bo'ling. Sog' bo'ling.